ibn hubayra ummaviylarning iroqdagi eng shafqatsiz qonxo'r voliylaridan biri bo'lgan abu hanifa rahimaullohga bir vazifa beradi shunday vazifa topshiradiki qo'lingizdagi uzukdagi muhr bilan deydi barcha hujjatlarga muhr bosasiz odamlar birovlarning o'limiga ham birovlarning surgun qilinishiga ham abu hanifa rahimiulloh buni qat'iy rad qilganlar agar bajarmasang qamayman dedi ibn hubayra va qamaganlar qamab kaltaklab ozor berganlar va oraga odamlar tushib hurmatli kishilar qo'shilib imomga bir oz ozodlik olib berganlarda vaqtincha imom makka mukarramaga qochib ketganlar abu hanifa to umaviylar saltanati bitmaguncha u yoqdan kelmaganlar o'sha davrda makkada yashaganlarda hijozning ulamolari bilan gaplashganlar ular bilan demak e, mutola qilganlar ular bilan ko'rishganlar har bir ish hech kimning boshida behikmat bo'lmaydi imom abu hanifa rahimahullohning Umaviylardan qochib makkaga ketishlari ki u kishining yana ilmlarni oshishiga xizmat qildi xuddi shayximiz hazrat muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari hijratga ketganlardan keyin yana ham ilmlari oshib kitob yozishga berilib ketganlaridek hammaning boshida shunday ko'zimizga yomon ko'ringan narsa ko'zimizga qiyin yaxshilik emas yomonlik bo'lib ko'ringan narsa u bizni ko'zimizga shunday ko'ringan aslida esa bizning foydamiz bo'lishi mumkin bizga foydali va yaxshi ko'ringan narsa bizning ko'zimizga yaxshi ko'rinadi aslida esa u bizning zararimizga bo'lishi mumkin banda doim robbisiga qaytsin robbisiga qochsin robbisiga suyansin o'zi fikri va xulosasida hur bo'lmasin